Sergeliyning yangi hayotiga obyektimizga keldik. Mana shu zaifga tushgan ekan. Oddiy yarim avtomat mazamofimizga hozir bir pasda qo'yib tashlaymiz. Oddiy Xitoy eshigi ekan. Mana ustomovkamiz bitti. Oddiy budjetisidan qo'ydirib beradi. Qayerga qo'ydiribdi? Mana bizani barmog'imizga hech narsa tushmaydi. O'ylamaydi ustomovka o'ziga ham buni do'st bo'lib qoladi deb. Yo'q, bo'ldi, men ochmayman. Batareykasi taxminan 3-4 oyga yetadi. Mana shuni orqasi yechiladi, shunda qo'yiladi. Endi ishlatishga ham bog'liq, конечно. Va batareykadan kачествosiga ham bog'liq. Buni yopilishini qaranglar, yopilishini. Bo'ldi. Keturseli ham bo'ladi. Atak ertalabdan kechgacha ketadigan bo'lsangiz, shunda tepaga ko'tarib qo'ysangiz, 3 ta rigili bor. O'shanisi chiqadi. O'yinsi ham shart emas, atakani bitta zashokasini o'zi ham ushlaydi. Bu boshqa hech kimga do'stlik yo'q. Boshqatdan. Хотят тут рисунок из ноги. Kimga shunaqa xizmatlarimizga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sizlarni bitta qiladigan menga yaxshiligingiz shunda bitta like bilan podpiskani bosib qo'ysanglar, kommentariyga хотя бы negativ bo'lgan narsa yozib qo'ysanglar ham farqi yo'q, bo'laveradi.